Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Kanalda barakali Surxondaryo hisori, sariq hisori qo'ylari do'stlar. Bunaqasi mavsumda bir chiqib qoladi. Bu martangi mavsumni har doimgidek Dilshodbekning qo'rasidan mana shunday zo'rlarini tomosha qilyapsiz do'stlar. Hali aytadi-yu, kechasi chiroq yoqib ham topolmaysan deb. Ana shunaqa qo'ylarimizdan do'stlar, hozir mana kanalimizda mana shunday qo'ylarni ko'rib turibsiz. Keyin bu qo'ylarimiz tug'ishiga yaqin qolgandan keyin, tuqqandan keyin bu qo'ylarimizni tomosha qilingda. Song emas, sifatga ishlayman desangiz, mana ushbu qo'ylarimizni sizlarga tavsiya qilamiz. Albatta do'stlar, 100 ta emas, 50 ta oling. 50 ta emas, 30 ta oling. Imkoniyatga qarab oling. Toza qo'y oling, zo'r qo'y oling. Mehnatdan ekonom, joydan ekonom, yem, xashakdan, xarajatdan ekonom. Lekin foydasi do'stlar, undan ziyod bo'ladi. 20 ta qo'yni sotib 50 qo'y olish mumkin do'stlar. Lekin sifatli bilan sifatsizda o'zlaringiz kanalimizda farqiga bora oldilaringiz. Do'stlar, niyat qilib bitta like bosib qo'yamizmi? Kanalga obuna bo'lib qo'ymaganlar obuna bo'lib kuzatamizmi? Mana shunday qo'ylarni kanalda Asror Donayev rasmiy YouTube kanalida faqatgina tomosha qilishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yishni ham unutmang. Kanalda faqat biz zo'r qo'ylarni ko'rsatamiz. Dilshodbek, keling aka. Zo'rmisiz? Va alaykum assalom. Dilshodbek, xalqni xizmatidan charchamang. Mana shunday qo'ylarni chiqarib, mana shunday odamlarni xursand qilishdan, sizni orqangizdan biz ham rahmat eshitishdan charchamaylik. Xudo odam barakat topsin aka bizning orqamizdan. Yashang. Shuni tilakdoshimiz aka. Yashang. Gap so'z yo'q, malades. Bunday qo'ylarni boqishda xizmatini qilishdi o'zi bo'lmaydi. Bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Yem yegan qo'ydi, ko'tlar oqarib turishini ham hamma biladi. Yem yemaganini aytmasangiz ham o'zi ko'rinib turibdi. Mana shunday o'zimizda Surxondaryo Hisor tog'larida yurgan Hisori tog'lari do'stlar, e'tibor beramiz. Hisor tog'larida yurgan toza rangli, toza sifatli, mana oyoq qo'llar sifat, kachsu va gap so'z bo'lishi mumkin emas do'stlar. Mana buni sifat desa bo'ladi. Kerakmas. Oddiy qirdak qo'ydi, 50 ta ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan emas. O'zimizni qo'ylarimiz hech qaysi qo'ydan qolishmaydi. O'sha siz 1000 maqtab sotadigan Tojikiston deydimi, boshqa deydimi, qolishmaydi. Sifatga ulardan ziyod bo'lsa ziyod kam emas. Yoshini ko'rsatib qo'yaylik. Mana do'stlar, yoshligini qaraysizlar qo'yimiz yana. Mana ko'rsin. Ho'p, ana shunday. Mana shu qo'yimiz ham mana boringki 83 kelar. Bu hali semirgandan keyin ko'rasiz. Bu bo'yi muhim emas do'stlar. Sifat bor qo'ylarimizda. Ana shunday. Endi hamma biladiki, sifatli narsa har doim o'sha puli ham boshqa nisbatan qo'ylarga nisbatan 1-2 so'm qimmatroq bo'ladi. Buni men aytmasam ham o'zi Dilshodni o'zi kelishtiradi. Hech kim qimmat narx qo'ymaydi. Qo'yni holatiga qarab, sifatiga qarab narx qo'yiladi. Do'stlar, mana qani, mana qo'yni qaraysizlar, mashalloh. Shu mendan sal uzunsizda. Mendan sal uzunsiz. 4 ta. Mana, mana do'stlar. Mana qo'yimiz haqiqatan 4 tish qo'yimiz. Gap so'z yo'q do'stlar. Mana unaqa qo'ylarni qilib, havas qilib boqingizlar. Xo'p, Dilshodjon, qo'ylarimizga gap so'z yo'q. Baraka toping. Yana bitta, shunday bitta haydangda, mana shu bitta haydang, bu yerga haydab keling. Taqay, Dilshodjon. Mayli, mana shu yerdan o'tsin. Keling, siz bilan bir narxini gaplashaylik. Xo'shchasiz, siz haydavering. Yaxshi ko'rsating, narxini gaplashib olamiz. Ha, narxini. Yana bir ikkita tishini ko'rsatamiz bu. Aka, bir gap. Ha. Shunday kelsin. Aha. Bironta bir tish katga bir yoshi o'tgan qo'y bo'lsa bepul. Bironta yoshi o'tgan qo'y bo'lsa bepul deyapti Dilshodbek. Bepul. Ana shunday. Hammasi yosh qo'ylar, ko'ryapsizlar. Bitta kelib tishini ochib ko'rasizmi, quloqini o'lchab ko'rasizmi, bo'yni o'lchab ko'rasizmi? Har taraflama do'stlar. Men haqiqatan ko'rganingizdek, havas qilsa, havas qilgulik, maqtasam, maqtagulik qo'ylarimiz. Sarg'lardan ham ushlang, ushlang. Mayli, sariq ishqibozlar ham xafa bo'lishmasin. Sariq ushlamadi deyishmasin. Mana do'stlar, 4 tish qo'yimiz mana.
Yashang, ana. Dilshodjon, ana ularni qayirib keling, ularni qayirib keling. Dilshodjon, bu qo'ylarimizni endi yengiroq narx qo'yib bering. Aka, bunday-da. Ha. Endi narxni aytib oldim, buni qo'y qilaman degan odam oladi, aka buni. Shunday, shunday. Bu boyagi bozorda u pulga tona beryapti, ho'kiz beryapti degan bu qo'yni ololmaydi, aka. Ololmaydi. Buni havas qilgan, niyat qilgan odam oladi, aka bu qo'yni. Shunday, shunday. Mana birontasini ko'rsating, aka kamchiligi bor shu qo'y deding, ajratib tashlayman ko'zingizcha. Yo, yo, yo. Birontasi kamchiligi yo'q. Hammasi do'stlar, sarra sifatli qo'ylarimiz. Hech qanaqa kamchiligi yo'q qo'ylaringizda. Junidanmi, bo'yidanmi, enidanmi, yoshidanmi, umuman qo'ylarimizda kamchiligi yo'q do'stlar. Mana, bitta ushlab ushlangda men o'zim ham ushlab ko'rsatayman. Mana, ko'rmayapti. Mana, o'zim ham ushlab ko'rsatay. Qaysi qo'yni ushlab ko'rsatay? Mana. Yoqqan ushla. Ushla. Mana, foydasi ham emas. Mana shuni yosh nima ekan? 4 tish qo'y. Bu ham 4 ta endi 6 ko'rdi bu Aylanib ketyapti. Olib keling, mayli, o'zim olaveraman. Xo'p, qaraysizlar. Dilshodjon, keling. Mayli, qo'ylarimiz haqiqatdan zo'r. Qani, Dilshodjon? Bu qo'ylarni nech bilan qilib beramiz? Sonini aytaykdi birinchi buni. Sonini aytmadikmi? Yo'q, aytganmiz. Oldini qayirib turing, mana shu yerda tursin. Oldini qayirib turing. Nechtasi buni soni? 55 ta. 55 ta soni. 55 dona, do'stlar. Mana shunday buni ichiga 50 taga kiradigani ham bor, birinchi sorti ham bor. Ayting. 45 tasi 2 tish 4 tish. 45 tasi 2 tish 4 tish. 10 ta 2 tish qo'y bor. Qolgan 1 tishdan tug'maydi. Ana shunday. Xo'p, ayting endi bularda. Nechta puldan beramiz? Xudo xolasi bo'g'ozda bo'g'ozdagi ham aytayapti aka. 95% bo'g'oz. 95% bo'g'oz. 55 tasi 45 tasi qochgan aka. Aha. Narxini 4.5 dan yapmiz aka bularni. 4.5 dan baho qo'ydingiz. Dastavkalari bor. Bor, bor aka dastavka. Ha. Xo'p, qarang. 4.5 dan bo'lsa, men qancha so'ray, Dilshodjon? 4 so'rasam, baribir xafa bo'lasiz. Ha. O'rtada mana shu qo'ydi, masalan, mening nomim bo'lsa, insof to'rasi o'zingiz narx qo'ying. Menga ham yon bo'lsin, oluvchiga ham. Xolis arran o'rtadan torting. Ha. Sen bil, men bil, xudo qilib, arran o'rtadan torting, xafa bo'lmaymiz. Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q. Mana shu qo'yiga qarab, yoshligini hamma tarafini hisobidan aytaveraman. Mana shuncha qo'y chiqaryapmiz, 3.5 ga ham, 3.8 ga ham chiqaryapmiz. O'shanda shunday farqini bilingdan aytaveraman. Sizning gapingiz gap aka. Odamni juda noqulay vaziyatga qo'yib qo'ydingizlar. Yana bitta. Ha. Siz aytganlardan boshqa 1000 so'm gamni sotmaymiz lekin. Yo'g'e. Siz bab bizni arzon aytasizmi bilasiz? Arzon aytamanda, arzon aytaman, lekin qo'ydi. Qo'ydi sifatiga qarab baho qo'ysam, qo'ydi tushunganidan tushunmaganlar ko'proq. Bu yog'ini ham o'ylayapman-da. Odam juda nidovni vaziyatga qo'ydi. Mana yana bir mindek bir qo'yni ko'rsatdim. Nima desam ekan akalar, nima desam ekan. Mana ancha uzoqdan olyapman. Xo'p. 5 dollardan deyman. Xo'p, Dilshodjon, bo'lmasa juda qiyin vaziyatga qo'ydingiz meni. Bo'lmasa buni qilamiz. Xo'p. Qarang. Bak qarab, aydan qani, bir ochilsin qani. Qarang, bo'pti, mayli. Bitta gap aytaman. Siz aytdingiz, mayli, Asror aka, nima desangiz shu bo'ladi dedingiz. Xo'p, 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 qanchadan desam ekan. Juda ikkilanib qoldim akalar, meni juda noto'g'ri vaziyatga qo'ydi. Dilshodjon, bo'lmasa qarang, bo'pti. Gapni qisqa qilamiz. 4 million 200 dan qo'ylar narxi. Chiqqanga bu yog'ini muomlasini o'zingiz kelishtirasiz. O'zingiz aytib bo'lmaydi. Ha? Biroq 45 tasini olasiz. Ayni bir joyga bo'lsa-da. Yo'q, qarang, bir joyda to'g'ri. Agar nay bo'lib bersa ham berasiz-da. Nay keramiz. Bo'ldi mana. Mana ketdi mana. 10 ta 20 ta bo'lib sotaymiz. Ha. 10 ta 20 ta bo'lib sotadigan qo'yamiz, bir kishi oladigan. Yo'q, ay bo'lib ham sotaylik, qarang. Mana shunday bo'ldik, mana shu yer nechta ketdi? Yarimi ketdi. Juda chiroyli narx bo'ladi-da. Bu sotmayman aka. Ha? Bu qo'yni o'zi xudolar egasi chiqardi. Niyat qilgan odam bor, 50 ta yaxshi qo'yaman. 50 ta yaxshi qo'yaman degan niyat qilgan odam bor, to'g'ri. Bu gapingizga qo'shilaman. Mana bu yerni ko'rsating mana bo'lganingizdek mana aka. Bu yog'iga ham yomon qo'y qilmadi. Hammasi zo'r sara qo'ylar qoldi. Yo, shuni birdan bo'lib ham sotaylik. Yo, aka, bo'lib sotmayman. Mayli, 10 ta 20 ta sotmayman deyapsiz. Shuna o'rtasidan bo'lib 25 ta kimdir shuna xolis bo'lib olaman desa, muomala qilasiz. Pulida muomala qilsa muomala qilaman lekin. Pulidan muomala qilsa muomala qilasiz, ha? Sotmayman aka. Bo'lmasa qarang. 42 dan baho qo'yamiz, dastavkasi bor deymiz. Muomala qilib olaverasiz. Ha? 4 milliondan kamiga berolmaysiz.
chiqsa bitadi, 4 milliondan chiqsa bitadi. Endi qo'ylarimizni ham ushlangda, shu kashtanni oldidagini ushlangda, endi bu qo'ylarda endi odamlar noto'g'ri tushunishi ham mumkin, lekin bu qo'ylarda ustida kelib, buni oldida ko'rsangiz endi bilasizda. Mana. Qo'yda qirqligiga e'tibor bersin aka, alim. Qo'yda uzunligi, balandligi, sifati, yoshini ko'rsin aka. Yoshiga nisbatan. Mana shunday. Birma-bir kelib ko'rgan odam og'zini ochib ko'raversin. Ana shunday. İkilanış olma, koyuyorum kanı, koyuyorum. Maalesef, maalesef sarıda mı uşlayın, sarıda vakıda akın uşlayın, sarıda ne ana, ne şu burulle koyu, ana burulle, ana şu, turt çıkıyor. Uşlayın, aynen uşağın uşlayın kanı. Maalesef uşağın uşlayın kanı, bu koyularımızı karayın. Koydu sal yılda mı uşlatmayın? Bana şu koydu etiyamızda. Sarıklar ama, haması ya. Bu tamamen götürdü mü? Maalesef, özmem yordan beri ama. Götür. Uşlatmaydı, şar koyularımız, çars koyularımız. Uşlayın, hop gelin. Mana. Mana. E'tibor beringizlar qo'ydi. Odamni beridan uradi. Endi odam beridan urayapti-da. Qo'y haqiqatda. Shuni kim sanab olaversin mana shunday. Yuvilgan a? Ha, yuvilgan. Erinmasda yuvdingiz a? Mana qara. Gap so'z yo'q do'stlar. Bo'ldi. Videolarimizni yakunlaymiz do'stlar. Qo'ydi bilgan, tushungan, qo'y qilaman degan olaman degan odam, bittadan olaman degan odam lekin yutqizmaydi. Mayli, yarimini ham beraman deyapti. Chunki endi to'r shu narsalar bunday qo'y qilishda, yig'ishda o'zi bo'lmaydi-da. Bunday qo'ylarni qiyin masala, do'stlar. Hali bunaqa qo'ylar topilmay ham qoladi. Hozir aytyapmiz-ku, hozir ham sal bo'lmaydi, arzonroq paytda keyinchalik bu qo'ylarimiz ancha bola bosib, belgi berib tuqqandan keyin bolasidan narxi chiqib ketadi-da bularni. O'sha tuqqan tushgan bolasidan shuna 3-4 oyda, mana boringa 5 oyda shuna tushgan bolasidan o'zini ham puli chiqib ketadi, xarajati ham chiqib ketadi. Prosta buni ilmini to'g'ri egallab, to'g'ri parvarishni yo'lga qo'ysak bo'ldi. Videolarimiz ham mana 12 minut bo'ldi. Har doimgidek sizlarga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.